Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Siz bilan bugun biz mehnat nizolari mavzusini o'qib o'rganamiz. Mazkur mavzuni quyidagi rejalar asosida o'rganamiz. Birinchisi, birinchi reja. Mehnat nizolari tushunchasi, ikkinchi, xodimlarning huquq va erkinliklarini qonuniy mustahkamlash, sudda va huquqlarini sudda va huquqni muhofaza qiluvchi organlarning roli. Uchinchi reja, mehnat nizolarini ko'rib chiquvchi organlar va sudda ko'rib chiqilishi. Mehnat nizolari, ya'ni yakkam mehnat nizolari. Bu ish beruvchi va xodim o'rtasida mehnat to'g'risidagi qonunlar va boshqa normativ hujjatlar mehnat shartnomasidan nazarda tutilgan mehnat shartlarini qo'llash yuzasidan kelib chiqadigan kelishmovchiliklar nazarda tutiladi. Bunday hollarda nizoning xodim manfaatlarini ifoda etuvchi tarafi bo'lib, xodimning vakillik organlari ishtirok etishi mumkin. Ya'ni mehnat nizolarini hal qilishda xodimning vakili yoki ish beruvchining vakili sudlarda va sudni muhofaza qiluvchi organlarida ishtirok etishi mumkin. O'zaro vujudga kelgan kelishmovchilikni yechimini topish vaqtida nazarda tutilmoqda. Yakka mehnat nizolarini ko'rib chiquvchi organlar. Ya'ni yakka mehnat nizolari komissiyasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 269-moddasiga ko'ra nizolar bundan mustasno bo'lib, bu tuman shahar sudlari tomonidan ko'rib chiqiladi. Xodim mehnat nizosini hal qilish uchun o'z xohishiga ko'ra mehnat nizolari komissiyasiga yoki bevosita sudga murojaat etishga haqli hisoblanadi. Mehnatning shartlarini buzgan belgilash, mehnatning shartlarini belgilash masalalariga doir yakka mehnat nizolar O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 180-moddasiga muvofiq ko'rib chiqiladi. Yakka mehnat nizolarini ko'rib chiqish tartibi qanday tarzda ko'rib chiqiladi? Bunday nizolar O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksi bilan tartibga soluvchi mehnat nizolariga doir ishlarni tuman shahar sudlarida ko'rib chiqish tartibi esa bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksi bilan ham belgilanadi. Ya'ni ish beruvchi va xodim o'rtasidagi biron korxona yoki muassasalarda vujudga keladigan mehnat munosabatlari eng avvalo mehnat nizolarini ko'rib chiquvchi komissiyalar tashkillashtiriladi. Mana shu komissiya qarorlaridan norozi bo'lgan har qanday fuqaro, ya'ni bu yerda ish beruvchi yoki xodim keyingi bosqichdagi tashkilotga murojaat qilishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi sud organlari, fuqarolik sudi organlari mehnat nizolarini hal qilishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi fuqarolik kodeksi, protsessual kodekslari orqali ham mehnat nizolarini hal qilish mumkin. Mana shu holatlar bu yerda nazarda tutilmoqda. Mehnat nizolari komissiyalarini tuzish. Mehnat nizolari komissiyalari qanday tartiblarda tuziladi? Jamoa shartnomasida agar u tuzilmagan bo'lsa, ish beruvchi va kasaba uyushmasi qo'mitasi yoki xodimlarning boshqa vakillik organlari o'rtasida kelishuvda mehnat nizolari komissiyalari tuzish nazarda tutilishi mumkin. Korxonada, biron bir korxona yoki tashkilotlarda mehnat nizolarini hal qilish uchun maxsus komissiyalar tuziladi. Bu komissiyalarning tarkibi belgilangan tartibda amalga oshirilishi kerak. Adolatli tarzda qaror chiqara oladigan, biron bir tarafga uning yoniga yon bosadigan, ulardan xoli bo'lgan xodimlar tomonidan komissiyalar tuziladi va har qanday nizolar adolat prinsipiga amal qilingan holatda odilona xulosa chiqargan holatda yechilishi shart. Aytib o'tganimizdek, har qanday qarorga norozi bo'lgan xodim yoki ish beruvchi keyingi turuvchi organlarga murojaat qilish huquqiga ega bo'ladi. Mehnat nizolari
a'zolari komissiyalari, ish beruvchi va kasaba uyushmalari qo'mitalari yoki xodimlarning boshqa vakillik organlari tomonidan teng asosda tuzilishi shart. Yakka mehnat nizolari komissiyalarda ko'rib chiqilish tartibi qanday tartibda ko'rib chiqiladi? Bunda mehnat nizolari komissiyasi mehnat nizolarini ariza bergan kundan e'tiboran 10 kun muddat ichida ko'rib chiqishi shart hisoblanadi. Nizo ariza bergan xodimning ishtirokida ko'rilishi shart. Xodimning ishtirokisiz nizo ko'rib chiqishga uning yozma arizasi bo'lgan taqdirda yo'l qo'yilmaydi. Yozma tarzda umuman olganda yakka tartibdagi mehnat nizolari o'sha xodimning ishtirokisiz o'tilishi mumkin emas degan holat nazarda tutilmoqda. Mehnat nizolari komissiyasining qarori. Mehnat nizolari komissiyasining qarori ish beruvchi va kasaba uyushmasi qo'mitasi yoxud xodimlar boshqa vakillik organlarining vakillari o'rtasida kelishuvga binoan qabul qilinadi. Komissiyaning qarori dalillar bilan isbotlangan hamda mehnat to'g'risidagi qonunlar va boshqa normativ hujjatlar mehnat shartnomasiga asoslangan bo'lishi shart. Endi komissiyaning pul undirish talablariga doir qarorida xodimga tegishli summa aniq ko'rsatilishi lozim. Ya'ni qaror majlis raisi va kotibi tomonidan imzolanadi. U majburiy kuchga ega bo'lib, biron bir tarzda taqiqlanmaydi. Mehnat nizosini ko'rib chiqish tuman, shahar sudi sudga o'tkazish va mehnat nizolari komissiyasi qarori ustidan shikoyat qilish. Basharta mehnat nizolari komissiyasi 10 kun muddat ichida mehnat nizosini ko'rib chiqmasa yoki hal etmasa, mansabdor xodim, ya'ni manfaatdor xodim ushbu nizoni ko'rib chiqish uchun tuman yoki shahar sudiga o'tkazishga haqli hisoblanadi. Aytib o'tganimizdek, agar bu qarorda norozi bo'lsa yoki bu qaror o'z belgilangan kun ichida to'g'ri qaror yechilmasa, ko'rib chiqilmasa, xodim ya'ni manfaatdor taraf uni shahar yoki tuman sudlariga oshirishi mumkin. Shahar sudi yoki tuman sudidan norozi bo'lgan manfaatdor taraf keyingi bosqichlarga qarab harakat qilishi mumkin. Mehnat nizosini ko'rishni so'rab sudga murojaat qilish huquqi. Ya'ni quyidagilar mehnat nizosini ko'rish haqidagi ariza bilan sudga murojaat qilish huquqiga ega hisoblanadi. Bu yerda xodim, kasaba uyushmasi yoki xodimning boshqa vakillik organi, ikkinchidan mehnatning huquq bo'yicha inspektori, uchinchidan ish beruvchi mehnat nizolari komissiyasining qaroriga rozi bo'lmagan taqdirda, shuningdek unga xodim tomonidan yetkazilgan zararni qoplash haqidagi nizolar bo'yicha, to'rtinchidan prokuratura va mana shu yerda mehnat nizolarini ko'rishini so'rab sudga, bulardan keyin sudga murojaat qilish mumkin. Bu tuman va shahar sudlariga murojaat qilish nazarda tutiladi. Bevosita tuman va shahar sudlariga sudlarida ko'rishi lozim bo'lgan mehnat nizolari. Mehnat nizolari quyidagi hollarda bevosita tuman va shahar sudlarida ko'rib chiqiladi. Ya'ni birinchidan, agar xodimning ish joyida mehnat nizolari komissiyasi tuzilmagan bo'lsa. Ikkinchidan, ular mehnat shartnomasini bekor qilish asoslaridan qat'iy nazar ishga tiklash to'g'risidagi mehnat shartnomasini bekor qilish vaqti va asoslari tarifini o'zgartirish to'g'risida majburiy progul yoki kam haqqa to'lanadigan ishni bajargan vaqti uchun haq to'lashga doir bo'lgan masalalar,
ular ya'ni bu yerda xodimlar, xodim va korxonadagi holatlar nazarda tutilmoqda. Xodim tomonidan ish beruvchining yetkazilgan zararni to'lashdan to'lanishi haqida bo'lsa, ular mehnat vazifasini bajarmayotgan xodimlarning sog'lig'iga shikast yetkazgani oqibatida zararni qoplash, uning mol-mulkiga yetkazilgan zararni zararni ish beruvchi tomonidan to'latish haqidagi holatlarda sudga murojaat qilishi mumkin. Shunday qilib biz bugungi darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr salomat bo'ling. Xayr salomat.